Osiyo taraqqiyot banki ishtirokidagi A380 G'uzor, Buxoro, Nukus, Beynev avtomobil yo'lining 673, 698 kilometr, jami 25 kilometr qismini sement beton qoplama bilan rekonstruksiya qilish ishlari jadallik bilan amalga oshirilmoqda. 2023 yilda boshlangan rekonstruksiya ishlari joriy yilning yakuniga qadar tugallanishi rejalashtirilgan. Kredit qiymati 48,7 million AQSh dollarini tashkil etuvchi mazkur obyektning 19 kilometri Qorao'zak tumani va qolgan 6 kilometri Beruniy tumani hududidan o'tgan. What kind of the speech now? Бұл проектimiz 25 kilometr Aziya rivojlanish banki tarafынан investitsiya qilingan. 24 жыл октябрьде басталған. Біздердің жолымыздың ұзынлығы 25 километрден тұрады, екі линия. Қазір біздер оң қапталында тұрмыз. Дерлік оң қапталы бетон жолыменен қапланып болынды. Енді осы ай планластыруымыз бойынша шеп қапталды план бойынша сол бастауымыз керек. Жұмақлану уақыты сол сентябрь деп планластырып жатырмыз. Біздің объектімізде үш жерде көпір бар. Біздер сол көпірдің қасында тұрмыз. Бірінші көпірдің һәм ар жақта екі көпіріміз бар. Одан басқа су өтетұғын құбырларымыз һәм бар. Бетоннан істелінген құбыр бар, кейін металдан һәм істелінген құбырлар бар. Obyekt buyurtmachisi Avtomobil yo'llari qo'mitasi huzuridagi Avtoyo'l Invest agentligi, konsultant idora Janubiy Koreyaning qo'shma korxonasi bo'lib, jarayonlar mahalliy pudratchi tashkilotlar tomonidan amalga oshirilmoqda. Shu kungacha loyiha doirasida yo'lning bir taraf poyini o'simlik qatlamidan tozalash ishlari, yo'l poyini qurish ishlari, 20 santimetr qalinlikdagi yo'l asosini qurish ishlari, 15 santimetr qalinlikdagi yo'l asosini qurish ishlari, 24,1 kilometr uzunlikdagi qismida 18 santimetr qalinlikdagi sement beton aralashmasi bilan asosning ustki qatlamini qurish ishlari, 23,8 kilometr uzunlikdagi qismida 27 santimetr qalinlikdagi M400 markali sement beton qoplamani qurish ishlari bajarildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi 5 aprel kuni juda yam katta sel bo'lgan. Shu sel shu yerga ham o'zining aksi ko'rsatilgan. Loyiha bo'yicha 12 ta joyga 1220lik metal quvurdan sel suvlarini, yig'ilgan suvlarni o'tkazib yuborish uchun 12 ta joyga 1220 millimetrlik metal quvur, to'rtta joyiga 2 metrga 2 metrlik beton quvur, ikkita joyiga sel keladigan soyimiz bor, Ursoy degan, o'sha joyga 4 metrga 2,5 metrlik quvurlar qo'yilgan. Yangi qurilgan yo'llarga mana bu kechagi selni haqiqatda ko'rsatib berdiki, loyihada to'g'ri loyihalangani, o'sha suvlarning vaqtida o'tib ketgani. Shu beton yo'llarning afzalligi shundaki, u yuk ko'tarish qobiliyati juda yam katta, ham bu havo temperaturasi ko'p ta'sir qilmaydi. Endi hozir bizning obyektimizda o'zi bor yo'g'i 25 kilometr joy tog'li uchastka bo'lganga, mana почти 1 800 000 kubdan ortiq tuproq ishlari ko'rsatilgan. Bunday qaraganda bu yerda boshqa joylarga qaraganda tuproq ishlari rosa ko'p. Nima desa, qayerlardir 4-5 metr joy ko'targan joylarimiz bor, qayerlarda 4-5 metr qazgan joylarimiz bor. Mavjud ikki tasmali asfaltobeton qoplamani xalqaro talablarga javob beradigan to'rt tasmali sementobeton qoplamaga o'zgartirish bo'yicha rekonstruksiya loyihasi hisoblanadi. Dorkompleks Sinab Plus korxonasiga 12,5 kilometr qismi ajratilgan. Avtomobillar to'xtab dam olish uchun avtomobillar turar joyi bor, bitta loyihalangan. Shuningdek, ikkita yo'l o'tkazgich loyihalangan, undan bittasi avtomobillar xavfsiz qayrilib olishini ta'minlash maqsadida qurilyapti. Yo'limizning 70 foizlari bitirildi deb hisoblasak bo'ladi. Ishlashda qiyinchiliklar bor. Boshqa mintaqalarga nisbatan farq qiladi, ob havosida o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor, shunga moslashib ishlab kelmoqdamiz. Bu yerda qiyinchiligi yo'l poyida ishlatiladigan o'zining tabiiy gruntida loyihaviy talablarga javob beradigan mustahkamlikka erisha oladigan gruntlar juda ham kam. Ularni almashtirishga ko'p vaqt ketdi. Shuningdek, o'yma va qazilma ishlarimiz ko'p bu yerda, ko'tarma ishlarimiz ko'p. Shundan qiyinchiliklar tug'ildi. 25 kilometr uzunlikdagi mazkur yo'lda uchta ko'prik va yo'l o'tkazgich ham qurilmoqda. Loyiha doirasida jami 150 dan ortiq texnikalar jalb qilingan. Joriy yil yakuniga ko'ra ajratilgan kredit mablag'i to'liq o'zlashtirilib, 25 kilometr uzunlikdagi to'rt tasmali sement beton qoplamali magistral avtomobil yo'li qurib bitkaziladi.